Tinchimaysiz deyman. Yo'q, tinch yo'q. Yedik, ichdik, endi qatiq ichamiz. Bu qatiqni man qishloqdan sut olib kelib, домашний sut olib kelib, o'zim ivitganman. Uyda o'zimiz qilishga harakat qilyapmiz, экологически чистый продукт. Hozir даже mana bunaqa плавленый сыр lar bor. Oxirgisi shu turibdi, qani, mana. Oxirgisi bo'ldi. Tugaydi shu. Buni ham o'zim qilaman endi. Ana senga o'sha kayf. Aha. Ha, ko'rdingmi? Narsalar o'rab, ko'rpachalar, bir narsalar o'rab. O'zbekcha qilib ivitaman. Yaqinda сыр qilaman, pishloq qilib. Полный mana shu домашний ga o'tmoqchimiz. На, спасибо. O'tiring. Очень вкусно. Bir невкусно desinchi, a? Вот из 10 9.7 поставлю. Да? А где три? Куда пропали три? 0.3? Они пропали, потому что они слишком холодные. Холодные? Очень. Все. Это по факту. Очень-очень холодные.